Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi mebelimiz video обзор ini boshladik. Bunimiz ham mana high-tech pason bo'luvchi deb qo'yishadi bir xilgilar. Orqalari ham o'zini materialda bo'lgan. Eng qizig'i 100% sasna yog'ochda bo'lgan bu ham. Stolga keladigan olsak 290 ga endi 85 6 tayog'ida bo'lgan. Kalyonniy stolimiz, сиденья larimiz российский pampers пружина. Мощный material, materialda вообще zo'ri. Artib yuvib-yuvib ishlata olasizlar. Garantiyalari bilan beraman, xudo xolasa. Kir bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi demaysizlar, xudo xolasa. Artib tozalab bemalol ishlatsanglar bo'laveradi inshaalloh. Mehmonxonalarga qo'yadigan olsanglar, mana bir chiroyli, xudo xolasa, chiroyli qilib tuzab beramiz. Xo'p, 4.30 ga 2.30, 13 ta, 14 ta, 15 ta kadar odam sig'dirsanglar bo'ladi, xudo xolasa. 3 ta katta, 4 ta katta pufigi bor, bitta bu tarafga, 3 ta bu yog'iga. 6 ta yostig'i bor. 22 pul 30 мочалка si ham bor. Materiali мощный material, qalin material. Bu bugun bitta qo'qonlik akamiz kelib o'zi ko'rib turib, bitta размер li ish заказ qilib ketdi xuddi mana shu materialdan, xudo xolasa. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu komplegimiz O'zbekiston ichida доставка si bilan birga 8,5 million so'mga chiroyli упаковка qilib jo'natib beramiz. Andijon ichida bo'ladigan bo'lsa, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Misol O'zbek Andijondan boshqa joyda bo'ladigan bo'lsa, misol xudo xolasa доставка si ichida 8,5 million so'mga. Kalyonniy stoli bilan birga mana shu komplekt ko'rib turganinglar, xudo xolasa, xuddi mana shu размер 4.30 ga 2.30 доставка si ichida 8,5 million so'mga, xudo xohlasa, chiroyli bo'ladi. Manzilimiz Andijon shahar, Xbgini orqasida, xudo xohlasa. Telefon nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qila olasizlar inshaalloh. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, размер li desanglar, размер li ham qilib bera olamiz. Qora panteramizdan ham bir komplekt qolgan, xudo xohlasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib alo desanglar, qora panterani ham chiqarib bera olamiz. Bunimiz shu молочный si, xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, telefon qilsanglar bo'ldi inshaalloh. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doimgidek Nodir. Layk bosishni unutmanglar.